Assalomu alaykum, jonajon O'zbekistonimizdan turib kuzatayotgan qadrli yurtdoshlar va vatanimizdan olislarda istiqomat qilib, musofirchilikda hayot kechirayotgan musofir vatandoshlar. Bugun sizlarga qiziq bo'ladigan bir mavzu, ya'ni green karta haqida gapirib bermoqchiman. Green karta o'zi nima? Bu so'z nima ma'noni anglatadi? Green kartani qanday qo'lga kiritish mumkin va tartibi qanday? Xullas, shu va shunga o'xshash savollarga batafsil javob berishga harakat qilaman. Green karta so'zining ma'nosi yashil karta, ya'ni green bu yashil rang, kart bu kartochka degan ma'noni anglatadi. Agar siz ko'chaga chiqqaningizda svetofor ranglariga rioya qilgan holda harakat qilsangiz, yashil chiroq yongan paytda siz uchun yo'llar ochiladi, to'g'rimi? Demak, green kartani qo'lga kiritsangiz, siz uchun Amerika Qo'shma Shtatlariga kelish uchun yo'llar ochiladi. Green karta Amerika Qo'shma Shtatlarida doimiy yashash va ishlash huquqini beruvchi maxsus guvohnoma bo'lib, uni qo'lga kiritish uchun siz 1 yilda bir marta o'ynaladigan lotereyada ishtirok etishingiz lozim. Yutuq natijalari ham 1 yilda bir marta chiqadi, ya'ni har yili oktyabr oyida o'yin boshlanadi va kelasi yilgi may oyida javoblar chiqadi. AQSh hukumati bu lotereya o'yinini nima sababdan joriy etgan degan savolga javob beraman. Amerika Qo'shma Shtatlari turli din va madaniyatlarini o'zida mujassam etgan bag'rikeng o'lka. Ammo aholi orasida ayrim etnik guruhlar hamon oz ekanligi sabab AQSh hukumati har yili tanlov asosida 50 ming viza ajratadi. Aynan immigrantlar kam kelayotgan davlatlarning fuqarolari uchun. Bu dasturning nomi turli millatlarning vakillari uchun immigratsion viza lotereyasi deb nomlanadi. Markaziy Osiyoning 5 respublikasi fuqarolari bemalol bu o'yinda ishtirok etishlari mumkin. Ular Tojikiston, Turkmaniston, Qozog'iston, Qirg'iziston hamda bizning jonajon diyorimiz O'zbekiston. Demak, mana shu respublika fuqarolari uchun muhojirlar sonini oshirish maqsadida bu lotereya o'yini har yili davom etmoqda. Green karta bu Amerika Qo'shma Shtatlariga ko'chib kelishning eng keng tarqalgan usullaridan biri. Vatandoshlarimiz orasidan ham millionlab yurtdoshlarimiz har yili o'zlarini bu o'yinda sinab ko'radilar. Ammo 5 mingga yaqin insonlarning omadi chopib, ulkan okean uzra parvoz etish hamda shtatda yashash baxtiga muyassar bo'lishadi. Xabaringiz bor, yaqindagina green karta javoblari e'lon qilindi. Agar siz ham bu o'yinda ishtirok etgan bo'lsangiz, ammo 7 may sanasida e'lon qilingan natijalarda sizning omadingiz chopmagan bo'lsa, aslo noumid bo'lmang va yaxshi niyat qilib, kelasi yil yana bu o'yinda o'zingizni sinab ko'ring. Green karta qanday o'ynaladi degan savolga javob berib o'taman. Bu o'yinda ishtirok etish mutlaqo bepul. Agar siz anketa to'ldirish shartlarini bexato to'ldira olishingizga ishonsangiz albatta. Yoki shu ishlar bilan shug'ullanuvchi maxsus ofislar bor, ularga murojaat etgan holda ham bu lotereyada qatnasha olasiz. Talablari esa juda ham oddiy. Agar siz sog'lom bo'lsangiz va oila a'zolaringizdan hech kim sudlanmagan bo'lsa, qolaversa, anketa to'ldirish shartlariga jiddiy e'tibor qaratsangiz bo'ldi. Sudlanmaganlik va sog'lik borasida ta'kidlab o'tganimning sababi bor. Green karta yutganingizdan so'ng bu sizga AQShga kelishingizning 100% kafili bo'ladi degani emas. Oldinda sizni hali psixolog konsullar bilan suhbat hamda med komissiyasidan umumiy tekshiruv jarayonidan o'tish jarayoni kutmoqda. Ungacha bo'ladigan ilk qadam bu rasmga tushish, ya'ni
lotereya arizasini to'ldirish paytida siz o'z suratingizni joylaysiz. Rasm hajmi va sifati talabga javob bermasa, arizangiz qabul qilinadi, ammo aniq aytamanki, sizga yutuq chiqmaydi. Chunki rasmdagi razmer, ya'ni hajm 600 ga 600 piksel bo'lish kerak. Rasmdagi orqa fon oq rangda ko'rinishingiz oddiy va ortiqcha jilmayishsiz tushgan bo'lishingiz kerak. Ayniqsa ayollarimiz rasmga tushganda taqinchoqlarsiz hamda hech qanaqa makiyajlarsiz rasmga tushishlari lozim. Arizani divilatri.state.gov saytida to'ldirasiz. To'ldirish jarayonida o'zingiz haqingizda ma'lumot kiritasiz. Agar siz oilali bo'lsangiz, albatta arizada oila a'zolaringizni, ya'ni turmush o'rtog'ingizni va farzandlaringizni ham kiritishingiz lozim. Agar turmush o'rtog'ingiz bo'lsa, ular alohida ishtirok etishlari mumkin. Bu ham bir imkoniyatni yaratadi, ya'ni sizga yutuq chiqmasa, balkim turmush o'rtog'ingizga chiqishi mumkin bo'ladi. Arizani to'ldirib bo'lganingizdan so'ng sizga maxsus kod raqamlar beriladi. Bu raqamlarni siz imkon qadar hammadan sir saqlashingiz va eng asosiysi bu kodlarni yo'qotmasdan saqlab qo'yishingiz kerak bo'ladi. Sababi may oyida natijani bilish jarayonida bu kodlar sizga az qotadi. Chunki Davlat departamenti sizga yutuq haqida hech qanday ma'lumot bermaydi. Aynan o'sha maxsus kodlar orqali siz yutuq natijasini tekshirishingiz yoki tekshirtirishingiz mumkin. Green karta o'yini tartibi haqida tushuntirdim. Agar savolingiz bo'lsa, kommentariyada qoldiring, men javob berishga harakat qilaman. Green karta yutug'i chiqmaganlar ko'pincha bu o'yindan xafsalasi pir bo'ladi va o'yinda adolatsizlik bor degan noo'rin xulosaga kelishadi. Ammo bir narsani eslatib o'tmoqchiman. Bu o'yin o'z nomi bilan lotereya o'yin. Kimgadir omad kuli boqadi birdaniga, kimgadir esa yillar mobaynida hech qanaqa yutuq chiqmaydi. Men eshitgandim, 10 yillab mana shu o'yinda ishtirok etgan vatandoshlarimiz bor ekan. Hattoki 7 yil o'ynab, 8-chi yil mana shu lotereyani yutish baxtiga muyassar bo'lgan vatandoshlarimiz ham bor ekan. Bu bilan demoqchi bo'lganim, agar sizga yutuq chiqmasa, noumid bo'lmasdan o'zingizdan har yili bu o'yinda sinang va inshaalloh bir kun albatta sizga ham yutuq chiqadi. Green karta yutug'i chiqqandan keyingi jarayon bor, bu konsul suhbati va mid komissiyasidan o'tish jarayoni. Ammo bu alohida mavzu bo'lgani bois, bu haqda ham xudo xohlasa albatta bir kun video chiqarishga harakat qilaman. Agar sizlar uchun qiziq bo'lsa, albatta. Savollaringiz bo'lsa, bemalol kommentariyada yozishingiz mumkin. Qolaversa, Facebook va Instagram tarmoqlari orqali ham men bilan bog'lanishingiz mumkin. Aisha Vlogs deb poisk bersangiz, chiqadi. Men harakat qilaman javob berishga. Agar siz kanalimda mehmon bo'lsangiz, ya'ni birinchi marta kirib turgan bo'lsangiz, albatta podpisatsiya tugmachasini bosing. Qolaversa, qo'ng'iroqchani ham bosib qo'yishni unutmang. Bu sizga yangi chiqadigan videolarimni birinchilardan bo'lib ko'rish imkonini beradi. Ijobiy fikrlaringizni ham kommentariyada qoldiring. Darvoqa, green karta haqida siz bilgan, ammo men aytib o'tmagan qanday ma'lumotni bilasiz? Bu haqda ham izohda yozishingizni iltimos qilib so'ragan bo'lardim. Chunki bilmaganlar uchun ham qiziq, ham foydali bo'ladi degan umiddaman. Agar yaqinlaringiz orasida kimdir olislarda istiqomat qilsa, demak u musofir. Musofir inson esa har doim yaqinlarini sog'inib, sog'inchdan esa ezilib yashaydi. Sizda esa u ezilgan insonni ko'nglini ko'tarishdek savobli imkoniyat bor. Hoziroq uzoqlardagi yaqinlaringizni yo'qlab, ularga qo'ng'iroq qiling yoki xabar yozib, ko'nglini ko'taring. Zero mehr berish tekin. Istagim, qayerda bo'lsangiz ham salomat bo'ling.
keyingi lavhalarimda yana uchrashguncha omon bo'ling yaxshilar.